Aka, dadam nima qilyapti? O, Real Barsaga yutqazdi-ku, dadam Realchi. Umuman gapirma, iloji boricha B harfini ishlatma. Barsani yomon ko'radi dadam. E, nima qilib o'tiribsan sanlar yana? Qo'sh, dadam keldi. Man sanlarga to'p o'ynama dedim. Nimaga to'p o'ynaysan? Nimaga? Ha? Nimaga to'p o'ynaysan? Bugundan to'p o'ynalmaydi. Dada, Kimdir ishlama. dada, Ha? siz Bahrom aka chaqiryapti. Kim chaqiribdi? Bahrom aka. Man senga necha marta aytdim? Necha marta aytdim? Nima yurasiz, dada? Bahromda qaysi harf bor? B. Barsada qaysi harf bor? B. Qaytib mani yonimda beni ishlatma, tushunding? Kechiring. Yo'q. Alo. Ay, Ismatjon. Real yutdi, ko'rdingmi? Kubogi ham yutdi, Barsani tetib tashadi. 5-2 ga yutdi Real. Real baribir Realda, jigar. Ibi bechora dadam Real yutqazganiga jilli bo'libdilar. To'pimni ham yutdilar. O, keyingi safar ham Real yutqazsa, bizlar ham yirtadilar. Ilom keyingi safar Real yutsin.